Azamat har doim ham master klass o'tkazmaydi. Тоналка ni master klassi bemalol kichkinagina master klass desa ham bo'ladi. Ko'rib olinglar, bunaqasi bo'lmaydi boshqa. 1000, 2000, 3000 bersanglar ham dollarda ko'kida qilib bermaydi master klass. Hozir sizlarga to'g'ri qanaqa ishlatishni ko'rsatib beramiz. A. Birinchi bo'lib, buni oddiy suvga yumanglar, iloji bo'lsa. Spreylar bor-u, hozir har xil firmalarniki chiqib ketgan. Ayamay sepish kerak. Umuman spreyni ayamaymiz. Bundan urib olib, губка qarang, yumshoq bo'ldi. Mana. Ikki tushar ekan. Agar yuzga oqlik qilsa, uch ham aralashtirsa bo'ladi. Oldin qilib olishadi-yu, ho'l qilib, unaqa qilish kerak emas. Oldindan sprey sepish Yo'q. kerak emas hech qachon. Mana, ustidan sepish kerak. Ha. Тоналка уже bo'lgandan keyin ustidan. Значит, bunga консилер ham kerak emas. Bu o'zi тоналка shunaqa ekan, Ha, солнцезащитный si bor ichida. Biz baza ham ishlatsa bo'ladi. Lekin yuzda yig'ilmas ekan, shunisi bor. Ha. Boshini qattiq ushlab, ayamay uramiz tepaga. Mana, уже yotishini qarang. Легкий bo'lib, естественно yopadi. Mana, keyin mana bu ko'zi tagida ja unaqa yig'ilmaydi. Пора laringiz nafas oladi-da. Mana bu yerlarda qoralar bo'lsa, bir nomer oq консилер o'rniga ishlatsa bo'ladi bemalol. Ko'zi tagiga mana. Сразу qotib oladi-da, shunisi yaxshi mana. Ustidan agar pudra xohlaydiganlarga nomiga pudra surib yuborsanglar, nomiga berib yuboramiz, chunki Именно mana shuniki nomiga berishga, qotirishga zo'r. Бархатный, уже bilinyapti bu yoqdan. Mana keyin Бархат ligi. telefoningizni bunday yuzingizga qo'ying, yoqmaydi unchalik. Ushbu тоналка ni 3 xil nomerda Isadoradan xarid qilsanglar bo'ladi. Shaxsan Azamat bilan hamkorlikda ishlaymiz. Azamat Beauty'ni Isadoradan topsanglar bo'ladi.